Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli kanal obunachilar, azizlar. Akfa ish yuromlar narxlarini sizlarga qisqacha hozir tanishtirib berib o'tamiz, aziz yurtdoshlar. Ungacha kanalimizga bitta layk bosib obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddamiz. Demak, sizlarga 2026-yilda qanday narxlarda yasalayotganini qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Manzilimiz Samarqand viloyati, Pazarg'om juma bozorida. Demak, boshladik. Ko'rib turgan ikki tabaqali eshik joylashgan teng центр da va ikki yon boshida 70 ga 250 dan ikkita gulxi qo'ylardan tushirib bergan terraskamiz. Ikkita bir xil terraskamiz yasalyapti alyuminiy profillarimizdan. Заказ lar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasiz. 1 metr kvadrat, azizlar, masalan, deraza joylarini, masalan, 700 ming so'mdan, eshik joylarini 800 ming so'mdan sizlarga olib borib o'rnatib berishi bilan kelib tushadi. Agarda oynalari qarab, paket yo'du qora oynalariga ham narxlari oshib ketaveradi. Xo'p, eshiklarimiz ikki tabaqali 120 ga 220 eshik tushirilgan. Bemalol katta narsalarni sig'ib ketishi uchun oshmaslarni to'rttadan qo'yilgan, qulf kalitlarga javob shaklida qo'yib beramiz. Plastmassa romlarimiz ташкентский fasonda yasalyapti. Bularimiz ham ikki qavat oynasi bilan 1 metr kvadratni 800 ming so'mdan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Samarqand viloyati bo'ylab доставка va установка xizmatlari bepul, azizlar. Qo'shni viloyatlarga доставка larni kelishgan holda chiroyli qilib yetkazib beramiz. Va ko'pchilik so'rashadi, приделка eshiklar ham qilib beramiz. Mana bunday приделка eshiklarimiz kelgan. Bularni ham yangiday qilib, chiroyli qilib регулировка larni, rezinlarni almashtirib, yangi holga keltirib beraveramiz. Заказ lar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. 24 ga 7 xizmatingizdamiz. Nomerlarimizda Imo, Telegram, WhatsApp bor. Kimga qaysi цвет dan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zingizga yoqqan цвет tanlaysizlar. Aytgan fasonlaringizni chiroyli qilib yasab o'rnatib beraveramiz. Kimga qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, заказ lar bo'ladigan bo'lsa, akalar, bemalol aloqa chiqaveringizlar. Mana shu kanalimizda, azizlar, почти 8 yildan beri akfa seximizni yurgizamiz. Kanalimizga videolar qo'yib boramiz. O'zimiz yasalgan sex narsalarini, manzilimizni tushuntirib berib o'tamiz. Dehqon bozorida yarmarkani svetofordan bu tomon Bdonga ketish yo'lida shu yerda akfa sexlarimiz mavjud. O'zlaringizga qaysi цвет, qaysi размер, farqi yo'q, aytgan fasonlaringizni chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bizlarni kuzatib boringizlar, akalar, bitta layk bosib obuna qo'ysalaringiz, sizlarga yana ham mana shunday ko'rib turgan форточка laringizni, azizlar, bepuliga berib yuboramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik.